Yo'l iqtisodiyot uchun eng muhim infratuzilma ta'bir joiz bo'lsa qon tomir deb aytishimiz mumkin. Bu ta'rif biz turgan dengiz sathidan 2200 metr balandlikdagi Qamchiq dovoni uchun ayniqsa ahamiyatli, chunki yurtimiz va Farg'ona vodiysini bog'laydigan ushbu dovon bir kunda o'rtacha 18000-19000 transport vositasiga yoki 50 mingdan ziyod yo'lovchiga xizmat ko'rsatadi. Boshqacha aytganda A373 xalqaro avtomagistralning bir qismi bo'lgan Qamchiq dovoniga xizmat ko'rsatuvchi Qamchiq avtoyo'l unitar korxonasining jamoasi har kuni minglab yurtdoshlarimizning taqdiriga daxldor. Eng asosiysi Qamchiq avtoyo'l unitar korxonasi tomonidan yangi loyihalar amalga oshirilyaptiki, bularning barchasi yo'lovchilarni manziliga xavfsiz va tezroq yetib borishini ta'minlayapti. 200-chi va 213-chi kilometrlar oralig'i yangitdan, yangi yondashuv asosida ta'mirdan chiqarildi va mana shunday siz guvoh bo'layotgan bugungi manzara hosil bo'ldi. Umuman ushbu korxona tomonidan yo'llarni ta'mirlashda turli xil yaxshi loyihalarga qo'l urilyapti. Bugungi ko'rsatuvimiz davomida mana shunday loyihalar bilan tanishishni maqsad qilganmiz. Bilasiz, bu dovon yo'li Farg'ona vodiysida joylashgan Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlarini poytaxt Toshkent va respublikamizning boshqa viloyatlari bilan mustahkam zanjirdek bog'lab turadi. Tahlillarga e'tibor qiling, yurtimizni Farg'ona vodiysi bilan bog'lovchi dovondan bir kunda o'rtacha 18-19 ming atrofidagi transport vositasi yoki 50 mingdan ziyod yo'lovchi qatnaydi. Mutaxassislar tilida Guliston, Bo'ka, Angren, Qo'qon, Andijon, O'sh xalqaro avtomobil yo'li deya nom berilgan yo'lning Qamchiq dovonidan o'tadigan qismi dengiz sathidan 2000 metr balandlikda joylashgan. Bu bir tomondan haydovchi va yo'lovchilar uchun zavqli manzara hosil qiladi. Undan bir marta o'tgan odam yana qayta o'tkisi kelishi muqarrar. Shu bilan bir paytda dovon yo'lida haydovchi va yo'lovchilarning xavfsizligini ta'minlash ham nihoyatda muhim va o'ta nozik masala. Ayniqsa dovonda ob-havo noqulayligi tufayli yo'llar tez eskiradi. Masalan, yo'lning 200-213 kilometr qismi keyingi yillarda juda abgor holatga kelib qolgandi. Shu bois xalqaro darajadagi transport yo'lagining ushbu qismida Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashtirilgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi tomonidan rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Yo'lning sifatini baholash uchun ananaviy bir usuldan foydalanishga qaror qildik. Ya'ni stakanga suv to'ldirgan holda manzilgacha to'kilmasdan boradi. Tezligimiz ham 60-70 km oralig'ida, sekin yurganimiz yo'q. Va shunga qaramay, stakandagi suv to'kilgani yo'q. Ta'kidlash joizki, obyektning umumiy uzunligi 13 km. Murakkab tog' sharoitida yo'l sozlarga ham oson tutib bo'lmaydi albatta. Dovonda erta boshlanadigan qish, aprelning o'rtalariga qadar davom etadigan qor qirovli kunlar, hatto yoz faslida ham tez-tez yomg'ir yog'ishi ishga mutassil xalaqit beradi. Buning ustiga yo'lda harakatni cheklashning iloji yo'q. Biroq Qamchiq avtoyo'l jamoasi tomonidan dovon yo'lining bu qismida 13834 metr kub hajmdagi tuproq ishlari bajarildi. Tekislovchi qatlam uchun 34 ming tonnadan ko'proq asfalt beton mahsulotlari sarflandi. Shundan so'ng dastlab 225 ming metr kvadrat hududda 9 santimetr qalinlikdagi asfalt beton qoplamasi yotqizildi. Keyingi bosqichda 6 santimetr qalinlikdagi 33 ming tonna mayda donali zich asfalt beton asosida yo'l ta'mirdan chiqarildi va eng muhimi, obyektda har bir ish qat'iy me'yorlar asosida olib borildi. 80 km tezlikda ham mana shu suvimiz bir tomchisi ham to'kilgani yo'q. Demak, yo'l sifatli ta'mirlangan. Yo'lni ta'mirlash bo'yicha qanday texnologiyadan foydalanasiz? Ta'mirlashdan avval yo'lning ushbu qismida yemirilishlar, cho'kishlar, sinishlar paydo bo'lgan edi. Transport vositalarini foydalanish koeffitsiyentlarini pasaytirishga olib kelar edi. Birinchi o'rinda qoplamaga tekislovchi qatlam berildi. Undan keyin geosetka material deymiz, geosetka yotqizilib, undan keyin 9 santimetr qalinlikda yirik donali g'ovak asfaltobeton qoplamasi qurildi. Uni ustidan 6 santimetr qalinlikda zich asfaltobeton qoplamasi qurildi. Umumiy qalinligi 15 santimetr bo'lyapti. Tekislovchi qatlam hisoblaganimizda
bazı joylarda 25 santimetrgacha ham xalallik bor. Yoroqlar va cho'kishlar hosil bo'lishini oldini olish uchun gesetki materialini foydalanganmiz. Demak, o'sha yo'lni umrini uzaytirish maqsadida foydalanish, muddatini uzaytirish maqsadida shu materialdan foydalangan. Qamchiq dovon tez o'zgaruvchan ob-havo iqlimida, ya'ni ertalablari muzlama, tushlik paytida iliq bo'lib eriydi. Oddiy tekislikdagi avtomobillarga qaraganda Qamchiq dovonini ob-havosini o'ziga xosligi hisobiga yo'l qoplamasidan foydalanish koeffitsiyenti bir oz pasayadi. Shuni hisobga olib, bu yerda zichligini, qalinligini hisobga olingan loyihasi bitta hujjatlarida yo'lning ushbu qismida avtotrans vositalari jadalligi ta'mirlashdan oldingiga nisbatan 50-60% o'sgan. Dovon qismida ta'mirga muhtoj yo'lni o'zi qolmadi, to'g'rimi? Qolmadi. Toshkentdan yo'lga chiqqan inson bemalol vodiyni Namangan, Farg'ona, Andijon viloyatlariga yetib oladi. Albatta, ko'ngillari xotirjam, bemalol tekis, ravon yo'llarda, xavfsiz yo'llarda harakatlanish uchun sharoitlar yaratilgan. Yo'lga berilayotgan e'tibor, ajratilayotgan mablag'larni sezilarli darajada o'sganligini natijasida bo'lyapti. Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashtirilgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi jamoasi yondosh hududlardagi ichki xo'jalik yo'llari holatini yaxshilashga ham katta e'tibor qaratmoqda. Xususan, Chukungacha Angren shahridagi 4 ta ko'chada 14 km uzunlikdagi asfalt beton qoplamasi yotqizildi. Misol uchun, shahar hududidagi Qorabog' soy ko'chasidagi 5.7 km yo'l ta'mirlanib, zamonaviy ko'rinishga keltirildi. 5 kilometrdan oshiq yo'limiz asfaltlandi. Qamchiq avtoyo'l xizmatchilarining katta xizmatlari bor. Mana hozir o'zingiz ko'rib turasiz. Temperatura 48 bo'lib turibdi. 90 gradus atrofida asfalt ustida. Shunday qiyin paytlarda shu ishchilar mehnatlarini mana xalqimiz ko'rib turibdi. Mana ravon yo'llarda yuribmiz. Xalqning kayfiyati qanday? Xalqning kayfiyati ko'tarinki. Qani kim qursam bo'lmaydi shunday ravon yo'llarni. Al mashinasi borlarga ham yaxshi bo'libdi. Yarim soatda boradigan 10 minutda boradi tek ravon yo'llarda. O'zingiz mashina haydaysizmi? O'zim mashinam bor. Yurib ko'rdingiz, to'g'rimi? Yurib ko'rdik. Qanday ekan sifat? Endi to'g'risini aytsam, mashinangizga bir piyola choy qo'yingda, mashinangizni qo'yib yuring, to'kilmaydi. Shunday ravon yo'l. Xadovoy, madovoy degan narsa ketmaydi. Hozir biz Qorabog' soy ko'chasidan o'tib ketyapmiz. Ushbu ko'chani uzunligi 5 kilometrdan ziyodroq. Bugun aholi mana shunday o'zgarishlardan xursand. Aynan obod qishloq dastur doirasida mana shunday bunyodkorlik ishlariga qo'l urildi. 2 kilometrdan ko'proq masofani yurib qo'ydik, lekin kichik bir muammoga ham duch kelganimiz yo'q. Rivojlanish katta. Bu yil juda ham bizning mahallamizga baxt qush qo'ndi. Ko'rib turibsizlar, gaz kelyapti. Ikkinchi tomondan ichimlik suvi yo'q edi bizda, muammo edi. Ichimlik suv bilan keldi qishloqqa. Ha, qishloqqa. Mana uchinchisi mana asfalt. Qishlog'imiz juda ko'rkamlashib ketdi. Allohga shukr, prezidentimizning tashabbusiga shukr, shunchalik bizga e'tibor berganiga, mana yo'l quruvchi mana shu ukalarimizga, o'g'illarimizga katta-katta rahmat. Shunchalik mana ishlab kechani kecha kunduz-kunduz nima ishlab berdi. Mana shu atrofda aylanasiga yo'l qilib berdi. Juda ham yaxshi sifatli. Mana ko'rib turibsizlar, o'zlaringiz ham ko'rib turibsizlar. Albatta. Sifatli. Havas qiladigan darajada. Havas qiladigan darajada bo'ldi. Mashina haydab ko'rganlar yo'lni sifatiga qanday baho beryapti? Sifatini a'lo darajada baholayapti. Hammasi ham rahmat aytayaptiki, shunchalik ko'chalarimiz bo'lar ekan-ku degan narsa. Yo'l zo'r, gabyo. Hozir maza qilyapti. Chang edi, dabdala edi. Xalq qiynalardi, hozir maza qilyapti. Kayfiyatni ko'taradi bu yo'lni qarang zo'rligini. Oldingidan ancha yaxshi, oldin yomon edi. Hozir yaxshi mana. Yo'lovchilarga ham bir noqulayliklar tug'diramidi? Albatta, albatta. Qani yo'lovchilardan so'raysiz. Biz tekis kelyapmiz. Rahmat. Oldin ketardik, kalalarimiz urib olardik, yutib sakrayverib. Hozir shu o'tirganda tekis ketyapmiz. 3-chi qatorga chiqib o'tirmadi, hozir o'tiryapti mana. Sog' bo'linglar. Yo'llaringiz haqida bir so'ramoqchi edik. Qanday bo'ldi yo'llar? Yaxshi bo'ldi aka yo'llar. Oldin notekis edi yo'llarimiz. Hozir yaxshi bo'ldi aka. Haydovchilar demak maza qilyapti. Maza qilyapti. Rohatlanyapti. Xalqni kayfiyatiga ham ta'sir qiladi, to'g'rimi? Albatta kayfiyat ta'sir qiladi. Kayfiyati juda ham yaxshi. A'lo darajada. Xalq rahmat aytishyapti. Bunday zamon bo'lgan emas, o'g'lim. Ko'rib havas qilyapmiz. Yoshimizga yosh qo'shiladi, to'g'rimi? Albatta, yoshingizga yosh qo'shiladi. Katta mehnat singani ko'rinib turibdi. Yo'lni sifatidan, mahalliy aholining fikrlaridan. Va bu birinchi va oxirgi yo'l emas. Sizlar tomonlaringizdan qurilayotgan
ta'mirlanayotgan, to'g'rimi? Albatta. Angeri shahridagi 4 ta ko'chasini asfaltlashni zimmamizga olganmiz. Yurib turgan ko'chamiz Qorabog'soy ko'chasi. Ko'chaning umumiy uzunligi 5 km 700 metrni tashkil qiladi. 3300 tonnadan ortiq asfaltta beton mahsuloti ishlatildi. Angeri shahrida biz 14 km asfaltta beton qoplama yotqizish ishlarini bajardik. O'sha ko'chalarda ham xuddi mana shu ko'rganingizdek sifat ta'minlangan. Mahalla aholi juda xursand bo'lib hozir shaxsan prezidentimizni o'zlarini ichki mahalla yo'llariga e'tibor qaratganlarini chin dildan his qilishib, o'zlarining minnatdorchiligini bildirishyapti. Mana shunday ichki ko'chalarni ta'minlash borasidagi ishlar ham jadallashadimi? Albatta, mana biz Angeriya shahridan 4 ta ko'chani, bundan tashqari Piskent tumanidan ham 6 ta ko'chani asfaltlash ishlarini bajarish uchun shartnomalar tuzgan edik. Piskent tumanidagi 6 ta ko'chani hammasini asfaltlashni yakunladik. Yana kelgusida yo'llarni ta'mirlash rejalashtirib turibmiz. Biz xalqimizni ravon yo'llardan yurishiga to'xtamay mehnat qilishga tayyor turibmiz. Keyingi manzilimiz Ohangaron tumanidagi Chetsuv mahallasi. Ushbu mahallaning 4 ta ko'chasida 10 km uzunlikdagi ichki xo'jalik yo'llari shag'allashtirilyapti. Xalqaro ahamiyatga ega magistral yo'lga xizmat ko'rsatishdan tashqari atrofdagi qishloqlarni ichki yo'llarni ham yaxshilashga o'zlaringizni hissalaringizni qo'shayotgan ekansizlar. Hozir biz Ohangaron tumani Chetsuv mahallasini Oqtosh qishlog'ida shag'allashlarni olib boryapmiz. Jami 10234 metr belgilangan loyiha bo'yicha 10 km'dan ko'proq. 20 santimetrga 3 bosqichda katok ishlari olib borilmoqda. Yomg'ir yog'ganda, demak, ko'chib ketmaydi? Yo'q, bardosh beradi. Bu ko'chalar qishda loy, yozda chang edi. Mana shunday ishlarda qilinishiga biz uncha ishonmagandik-da. Mana hozir avat bo'lyapti. Aholi juda xursand. Hamma bunaqa yo'l hali bo'lmaganda, yo'llarni ko'rib xursand, kayfiyatlar yaxshi hammada. Shu bilan bir paytda dovon yo'lida transport vositalarining vazn va hajm parametrlarini nazorat qilishni raqamli boshqaruv tizimiga o'tkazish borasida ham sezilarli yangiliklar joriy etilmoqda. Avtomobil yo'lining 193-194 km qismida katta hajmli va og'ir yuk tashuvchi avtotransport vositalari harakatlanishi uchun uzunligi 400 metr, kengligi 8 metrdan iborat bo'lgan qo'shimcha sementa beton qoplamali yo'l qurish ishlari bajarilmoqda. Ushbu yo'l foydalanishga topshirilgan Chinor muntazam yo'l patrul xizmat qismida yengil avtotransport vositalarining tirbandligi bartaraf etilib, Qamchiq dovonida yuk transport vositalarining xavfsiz harakatlanishiga erishiladi. Eng asosiysi bu yo'nalishdagi sayr harakatlar bilan yo'l infratuzilmasi sifat jihatidan yanada yaxshilanadi. 420 metr uzunlikdagi sementa beton qoplamali yo'l qurish jarayoni ketyapti hozirgi kunda. Shahar aralashmasidan asos qurilgan 75 markali quyma beton yotqizishlari jarayoni davom etyapti hozir. Bu jarayon tugagandan keyin laboratoriya xulosalarini ijobiy xulosalarni olgandan so'ng bu qatlamning ustiga 36 santimetr qalinlikdagi 400 markali quyma beton qoplamani yotqizishlarni amalga oshiramiz. Loyihalarni amalga oshirishdan maqsad yuk mashinalarini raqamli boshqarish tizimiga o'tkazish asosiy maqsadimiz. Davonda ish qizg'in. Qatnov hajmi ortgani sari bu yerda yo'llarni kengaytirish, shart-sharoitlarni yanada yaxshilashga ehtiyoj ortaveradi. Buni chin dildan his qilgan Qamchiq avtoyo'l jamoasi zimmalariga yuklatilgan barcha vazifalarni katta mas'uliyat hissi bilan ado etishyapti. Maqsad aniq: yo'lovchi va haydovchilarning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilish. Yo'llar ravonligi esa dillar ravshanligiga xizmat qilishi shubhasiz.